16 dekabrda Colby Covington va Leon Edwards jangi yarim o'rta vazn kamariga bo'lishi kutilmoqda. Bu jangni juda ham ko'p odamlar dahshatli bo'ladi deyishmoqda. Chunki Colby Covington chempion bo'lishiga ishonadiganlar ham ko'p va Leon Edwards rivojlanishiga ishonadiganlar ham bor. UFC MMA olamidagi ekspertlar bu jangga fikr bildirdilar. Kelinglar ular bilan tanishamiz. Video kechroq chiqmoqda. Bitta dahshat like bosing ham. Shavkat Rahmonov: "Mening fikrimcha Leon g'olib bo'ladi. Hattoki g'olib bo'lmasa ham g'olib bo'ladi. Leon hamma tomonlama yaxshiligini ko'rsatdi Usman bilan jangda. Uni yerga o'tkazishda ham turadi. U juda ham yaxshi jangchi. Uni agressiv deya olmayman, ammo raqiblarini sindira oladi." Kamaru Usman: "Molda ham aytganimda Leon juda ham yaxshi tomonga o'zgardi va o'smoqda. Bu juda ham zo'r, ya'ni sen o'zingga ishonsang bu katta motivatsiya. Ammo Colby qiladigan ishda juda ham yaxshi. U juda ham yaxshi va juda ham ko'p usullarni biladi va bu zo'r. Men 50-50 qo'yaman, to'g'risini aytsam." Genrisi Xudo: "Edwards va Usman jangida hakamlar qaroriga qo'shilaman. Usmanda qilish mumkin bo'lgan ko'p xususiyatlari bor edi, ammo buni qilmadi. Colby Covington keyingi chempion. Edwards unga juda ham oson raqib." Jorge Maestel: "Nima bo'lsa ham Colby buni kurash jangiga aylantiradi. Leon g'olib bo'ladi, ammo unda kurashda zo'r himoya emas, ya'ni Usmandek. Shunga bu jangda unga kurash katta muammo bo'ladi." Gilbert Burns: "Mening fikrimcha Leon Edwards haftani xohlagan kunda g'olib bo'ladi. Uni zarbalari juda ham yaxshi, unda aniq zarbalar va uni kurashdan himoyasi ancha zo'r bo'ldi. Uni grapplingi unchalik zo'r emas. Leon Edwards juda ham yaxshi, ammo u ko'p jang qilmaganiga odamlar unga ko'p imkoniyat bermaydilar. Ammo mening fikrimcha Colby va Bilal Muhammadni bemalol mag'lub qiladi." Steven Thompson: "Men Leonga qo'yaman. Kamaru Usman bilan ikkita uchrashuvda nima qilganini ko'rdingizmi? Colby bu divizionda katta jangchi emas. Leon katta yarim o'rta vazn. U Colbydan ancha katta. Bundan tashqari Colby mashhurroq. Leon bundan tashqari takedowndan yaxshi himoya qiladi va ko'tariladi. Ikkisi ham juda ham yaxshi kurashishadi. O'ylaymanki, Leon Covingtondan ancha kuchli. Chunki Usman Edwardsni yerda ushlab tura olmagan bo'lsa, Colby bu ishni qila oladi deb o'ylamayman. Bu jang stoykada bo'ladi. Leon u yerda Covingtonni yo'q qiladi. Colby Edwardsga qanday xavfli bo'ladi, bilmayman." Daniel Cormier: "Leon Kamaru Usman bilan jangida qancha rivojlanganini ko'rish bu hayratlanarli edi. Ammo uni uslubi va jang qilishi o'sha-o'sha va Colby Covingtonniki bo'lsa juda ham yaxshi. Uni yaxshi ko'rasizmi yoki yo'qmi? Colby juda ham zo'r. U mehnatkash bolalardan." Bilal Muhammad: "Leon bir hafta qolganda jangdan chiqib ketadi va men uni o'rniga chiqaman va Colbyni ikkinchi raundda yo'q qilaman." Colby Covington: "Menga chapaqaylar bilan jang qilish yoqadi. Men universalman va unga katta muammo bo'laman. Men uni uramanmi yoki kurashamanmi, u bu narsani o'ylaydi. Hozir men qora belbog'ni oldim. Menda bo'g'uvchi uslublar va finisherlik uslubi ham bor. Shunga bu bolani svetni o'chirib qo'yaman. U hamma 25 daqiqa ushlanib turmaydi. Birinchi soniyadan dominant bo'lishga harakat qilaman. Bu jangda unda umid qolmaydi. Men unga shunchalik dars bermoqchimanki, undan keyin u revansh xohlamaydi va faoliyatini tugatadi yoki o'ziga o'xshagan oddiy jangchilar bilan jang qiladi." 16 dekabrda kim bilan jang qilganini bilib oladi. Leon Edwards: "16 dekabrda Colby Covingtonni qabriga oxirgi mixni qo'yaman. Do'stlar, jangchilarni fikrini eshitdik. Sizning fikringiz qanday bo'ladi? Bu haqda pastda yozib qoldiring. Video 2da chiqmoqda. Kechqurun shu sababdan like bosganingizda bu video tarqalishiga yordam bo'ladi. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Dahshat armiyasi chap tomoningizda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoningizda bo'lsa, Dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video. Albatta, bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing.